Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Xo'p, bugun bizda yangi sotiladigan kanal Alishoh Movie, ya'ni Alishoh kinolari deb bo'ladim, kino bo'ladim. Shunaqa kanal, lekin ichi ovqat kanal do'stlar. Xo'p, mana shu kanalim sotiladi. Oldin kino yo'nalishi ishlagan, oldinlar juda ko'p kinolar qo'yilgan. Undan so'ng o'zlari ovqat videolarini ko'rib, motivatsiya olib ovqat kanal qilmoqchi bo'lganlar, mana video yuklaganlar. I bir nechta videodan keyin ishi yo'q bo'lgan. Endi ko'proq video qilib, yaxshi mehnat qilish kerak do'stlar. O'z-o'zidan bo'lmaydi. 40 mingta obunachisi bor, lekin strike, strike jalvadan asar ham yo'q. Oxirgi 90 kunda 333 ming prosmotr bor do'stlar. Bu degani shu mana shuncha prosmotr bor, aktivlik yaxshi degani mana. Mana bu oyda rasa odam qo'shilgan ekan, lekin mana shu oylar qani. Mana kuniga 400 tadan qo'shilib olgan. Jami 13 million prosmotr. Vau, вообще dahshat qo'yibdi prosmotr degan. 13 million prosmotr kino sohasiga juda zo'r. Oldin kino bo'lganda chunki boshdan beri shunaqa do'stlar. Kontentlar masalasi asosan ruslar ham bo'lishi kerak, chunki Rossiya, O'zbekiston kino ko'radi-yu. Asosan YouTube qidiruvi poisk qo'ydi, lekin bular yedirib yuboradi haqiqatdan. Poiskdan chiqarishdi. YouTube'da boshqa sahifalari va auditoriya masalasiga e'tibor bersak, auditoriyamiz ana O'zbekiston va Rossiya juda ham ilg'or o'rinlarda va Qozog'iston, Qirg'iziston va Hindistonlar yetakchi o'rinlarda do'stlar. Mana shu kanalni do'stlar bemalol ishlatsangiz bo'ladi. YouTube monetizatsiya siyosatini buzilishi. Monetizatsiyaga muvofiq emas. Ya'ni birovni videosini qo'ygansiz degan, qisqa qilib aytganda. 4000 soat yig'aslar do'stlar, bezatkaz monetizatsiya yo'nadi, 40 ming odami bor. Kanal narxini ja qimmat qo'yib tashlamaymiz. 2 million 900 ming qo'yib qo'yamiz, bo'ldi. Konkret oladiganlar bo'lsa ham tushib beramiz do'stlar. 2 million 900 ming so'm 40 mingtalik kanalga menimcha normalni bo'lsa kerak. AdSense yo'q ekan, AdSense'ni o'zimiz yangi chiroyli qilib chaqirib beramiz do'stlar. Kanalda aniq sotib oladiganlar bo'lsa, Telegram aloqaga chiqaveramiz, narxlarini gaplashamiz. Adminlar bo'lmagan Kamron degan bolaga o'tsanglar, u men holatda yana batafsil tushuntirib beradi. Yo'q 99 791 32 32. Salomat bo'ling.